Aslida o'shanda ikkalamiz bir bo'lib, o'sha qanjiqlarni dodini bersak bo'lar ekan. Ha, og'ayni, men qayerdan bo'lib turibman, seni ularga aloqang yo'qligini. Yana kelishsa, g'ajiyman. Qurg'ilarimizga hammamiz ustamiz. O, nima deyapsan? Hali men senga quruq bo'lib qoldim-a? Qo'lingni ol, polvon, juda ham qo'rqitib yubording-ku. Qachongacha qissib yuramiz? Bunaqada qanaqangi erkak bo'ldi-ya? Yana qaytaraman. Kelishsa g'ajiyman. Endi shonda mart bola ekansan. Qo'y maqtama. Gap bunday. Mushlashgani billa boramiz. Kelishdikmi?